Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Demak, bugungi misolimiz tenglama. Bu tenglamani ishlashimiz uchun birinchi navbatda biz logaritm xossalarini bilishimiz kerak. Xossa shundan iboratki, bir qarashda bu tenglamamiz javobi 0 ga o'xshab ko'rinadi, ya'ni x javobi 0 ga o'xshab ko'rinadi. 0, 0, ya'ni 0 darajasi, 0 darajasi va 0 darajasi umuman holatda 0 teng 0 bo'lib qoladi, lekin aslida x'imizni aniqlanish sohasi mavjud, x teng emas 0 ga. Chunki logaritm xossasiga ko'ra a asosiga ko'ra logaritm b s bo'ladigan bo'lsa, s bilan a ni o'rnini almashtirish mumkin. Ya'ni s logaritm b asosiga ko'ra a ko'rinishga ketib qoladi. O'sha vaqtda 4 bilan x yoki 25 bilan x o'zaro almashgan vaqtda, demak, logaritm qabul qila olmay qoladi 0 ni. Demak, biz 25 bilan x ni, 4 bilan x ni va 10 bilan x ni o'rnini almashtira olamiz. Logaritm xossasiga ko'ra 25 ln x qo'shilgan, bu yerda ham 4 bilan x ni o'rnini almashtirsak 4 ln x va 2 ko'paytirilgan 10 asosiga ko'ra ln x bo'ladi. Endi quyidagi ko'rinishga kelgan tenglamamizni hammasini kichikroq o'sha asosli 4 ln x ga bo'laveramiz hammasini. Demak, bo'lamiz 4 ln x ga, buni ham demak 4 ln x ga va buni ham demak 4 ln x ga bo'lamiz. Natijada bizda asos 25 taqsim 4, daraja esa o'zgarmay qoladi, chunki daraja xossasi bor biz uchun. Bu birinchi xossani ishlatganmiz. Ikkinchi xossamiz a taqsim b ni n'inchi darajasi. Ya'ni daraja xossasiga ko'ra a ni n'inchisi, b ni n'inchisi. Bizga bu xossadan, demak, bu darajadan bu holatga o'ta olishimiz mumkin. Ya'ni n darajadan bitta n holatiga a taqsim b ko'rinishga keltira olamiz. Demak, ln x umumiy holatda 25 taqsim 4 ln x plus o'zini o'ziga bo'lyapmiz, demak 1. Bu yerda esa 2 qoladi, 10 taqsim 4 ln x bo'ladi. Xo'p, 25 taqsim 4 imiz kvadratga kelib qolar ekan, 5 taqsim 2 ni kvadratiga kelar ekan. 5 taqsim 2 ni kvadrati ln x bo'lib qolar ekan, qo'shilgan 1. Bu yerda 2 ko'paytirilgan, ozroq qisqartiradigan bo'lsak, bu asosli holatga keladi. Ya'ni 2 ga qisqartirib olsak, 5 taqsim 2 ni ln x-inchi darajasiga kelib qoladi. Xo'p, endi belgash kirita olamiz. Mana o'xshash. Hammasiga, misol uchun a deb belgash kirita olsak, bu o'z-o'zidan a kvadrat bo'ladi. Natijada a kvadrat qo'shilgan 1 teng 2a ko'rinishga keltirilgan kvadratga keltira olamiz. Bu yerda 2a ni o'tkazib olsak, a kvadrat minus 2a plus 1 teng 0. Umumiy holatda to'la kvadrat, ya'ni a minus 1 ni qavs kvadratiga keladi. Demak, ichkari 0 bo'lishi kerak. Chunki 0 lik kvadrat 0. A minus 1 ni 0 ga tenglashtiramiz. Bu yerda a ni qiymati 1 bo'lyapti. Xo'p, bizga a bizda 5 taqsim 2 ni ln x-inchi darajasi. 5 taqsim 2 ni ln x-inchi darajasi teng bo'lyapti. Demak, a ni qiymati 1 ga. Xo'p, qachon 1 ga teng bo'ladi? Demak, ln x 0-chi daraja bo'lganda, demak, 5 taqsim 2 ni 0-chisi bo'lganda 1 ga teng bo'ladi. ln x-imiz 0 ga teng bo'lganda. Demak, bu yerda x ni qiymati y asos, demak, y ni 0-chisi yoki x ni qiymati 1 ga teng bo'lar ekan.